assalomu alaykum hurmatli obunachilar demak biz masallarimizni davom etamiz Xo'p, 19 masalaga kelib qolgandik 24 to'rtinchi paragrafdan ya'ni e, chiziqli tinglaatingllar sistemasiga doir masalalar usmonov darsligi asosida 19 to'qqizinchi misolimizda masalamizda sabzavot do'konida birinchi kuni ikkinchi kunigidan 3 tonna kam sabzavot sotildi uchinchi kun birinchi va ikkinchi kun sotilganning besh taqsim to'qqiz qismicha sotildi agar uch kunda to'qson sakkiz tonna sabzavot sotilgan bo'lsa do'konda har kuni qanchadan sabzavot sotilgan ho'p o'n to'qqizinchi masala demak birinchi kun ikkinchi kun uchinchi kun endi bularni ma'lumotlari asosida masala ketma ketligicha boramiz birinchi kun gün, ikkinchi kunigidan 3 tonna kam sotilgan birinchi kun demak e, kamroq sotilgan ekan ikkinchi kunga nisbatan e, agar bu x bo'ladigan bo'lsa x erilgan 3 tonna kam sotilgan uchinchi kun haqida ketyapti uchinchi kun birinchi va birinchi va ikkinchi kun sotilganining 5 taqsim to'qqiz qismicha qıs sotildi ya'ni birinchi va ikkinchi e, kuni qancha sotilgan bo'lsa x minus uch va x qancha sotilgan bo'lsa shuni 5 taqsim to'qqiz qismicha sotilgan ekan 3 kunda esa hammasi bo'lib 98 tonna demak sabzavot sotilgan Xo'p, bularni yig'indisini 98 ga tenglashtirib tenglamani ishlab qo'ysak bo'ldi x minus uch birinchi kun x ikkinchi kun va qo'shilgan x minus uch plyus x ko'paygan 5 taqsim to'qqiz teng to'qson sakkiz shu tenglamani ishlab qo'yishimiz talab qilinadi hop iksini topib olganimizdan keyin u ikkinchi kuni kelib chiqadi ga iksni topganimizdan keyin uchta yarib tashlaymiz va demak shu e, holatda yechiladi endi yigirmanchi masalaga o'tamiz demak keyingi masalamiz yigirmanchi masala birinchi fermada ikkinchi fermadagidan uch marta ko'p pichan bor birinchi fermadan yigirma tonna pichan olib ikkinchi fermaga yigirma tonna qo'shilgandan keyin ikkinchi fermadagi pichan birinchi fermadagining besh taqsim yetti qismicha bo'ladi har bir fermada qanchadan pichan bo'lgan ho'p bizada ikkita ferma bor ekan demak birinchi fermamiz va demak ikkinchi fermamiz hop birinchi fermada ikkinchi fermadagidan uch marta ko'p pichan bor demak birinchi fermada ikkinchisiga qaraganda uch marta ko'p deyilyapti demak x bo'ladigan bo'lsa demak bunda uch x holatda pichan bor birinchi fermadan ya'ni birinchi fermadan yigirma tonna pichan olishimiz kerakda demak o'sha 20 tonnani ikkinchi fermaga berishimiz kerak ekan. shunda shunda demak ikkinchi fermadagi pichan birinchi fermadagidan 5 taqsim yetti qismicha bo'ladi shunda ikkinchi fermadagi pichan deyapti birinchi fermadagini birinchi fermadagini 5 taqsim yetti qismicha bo'ladi va buni demak tenglashtirib qo'yish yetarli bo'ladi biza 3x minus yigirma ko'paytirilgan yani besh taqsim yetti teng k plyus yigirma tenglamani ishlay olishimiz yetarli bo'ladi bu buni ishlaymiz demak kni qiymatini topamiz kni qiymatini topganimiz bizani ikkinchi fermamiz bo'ladi va uch kni topganimiz esa birinchi fermamizni topgan bo'lamiz yigirma birinchi masalada yani, tokar yangi keskich ishlatib bir soat normadagidan to'rtta ortiq detal yondi va shuning uchun kunlik normani sakkiz soatda emas balki olti soatda bajardi tokor bir kunda norma bo'yicha nechta detal yonishi kerak degan masala ekan bu masalalaga yangicha yondashuv asosida ishlashga o'rgataman demak yangicha yondashish balki kimlagadir tanishdir avvalgi holat keyingi holat ya'ni jadval usulida ishlaymiz osonroq holatda bo'ladi avval keyingi holat bizada de demak tokirning to uh, ish normasi bor kunlik ish normasi ya'ni ish normasi normasi va demak vaqt bor vaqt tokir yangi keskich ishlatib bir soatda normadagidan to'rtta ortiq yo'ndi avval demak o'zi a bajarish kerak lekin u e, demak normadan ko'proq bajaryapti ya'ni qancha ko'proq bajaryapti keyinroq demak x qo'shilgan to'rtta bajaryapti yani avvaldikiga qaraganda keyin demak to'rtta ko'proq bajaryapti va shuning uchun ham deyapti sakkiz soatda bajarmayaptida balki demak olti soatda bajaryapti jadvalimiz to'ldirildi bu jadvalni ishlatish uchun demak endi mana shu ikkita ustunni ko'paytirib tenglashtirishimiz mumkin bo'ladi Demek demak sakkizni kga ko'paytiramiz sakkiz ks oltini esa demak ko'paytiramiz x plyus to'rtga tenglamani ishlab qo'yamiz olti k plyus demak yigirma to'rt ikkita x teng yigirma to'rt ixni qiymati esa demak o'n ikki bu ikni qiymati ish normasi bir kunlik E, demak detalni topishimiz uchun esa demak sakkiz xni yoki olti ko'paytirlgan ix plyus to'rtni topishimiz kerak bo'ladi sakkiz xni e, topmoqchi bo'lsak demak sakkiz ko'paytirilgan o'n ikki ya'ni to'qson oltita kunlik normani bajarishi kerak bo'ladi yigirma ikkinchi masala brigada har kuni 50 gektar o'rniga 60 gektar yerdagi bug'doyni o'rib ishni plandagidan bir kun oldin bajardi bug'doyzorning yuzi qancha bunda ham o'sha jadval usulidan foydalanamiz demak <sharp inhale> demak avval keyin ho'p bizada demak ellik gektar oltmish gektar yerlarni maydoni bor demak maydon keyin esa vaqt bor bir kun oldin bajarilgan demak vaqt bor xullas uh, brigada har kuni ellik gektar o'rniga deyilyapti ellik gektar o'rniga balki oltmish gektar bug'doyni o'ryapti ishni plandagidan bir kun oldin bajaryapti demak avval plan bo'yicha uh, ellik ellik gektardan bajaradigan bo'lsa qandaydir x vaqt kerak bo'ladi lekin oltmishdan oltmish uh, gektardan uh, bug'doyzorda o'rgandan keyin albatta bir kun oldin bajaradi x minus bir endi mana shu holatda ikkita ustunni ko'paytirib tenglashtirib qo'yishimiz mumkin demak ellikni x ko'paytirsak ellik ks teng bo'ladi oltmish ko'paygan ks minus birga ellik x teng bo'ladi demak oltmish x minus oltmish vo p buyoqda o'tkazminus o'nta x teng minus oltmish kni qiymati demak oltiga teng bo'lar ekan bizada bug'doyzorni yuzi qancha deb so'ralyapti demak o'sha ellik bilan demak x ni ko'paytmasi bizaga yuzani beradi ellik ellik ko'paygan olti esa uch yuz gektar yerni yuzasini beryapti yigirma uchinchi masala sportchi qiz o'rtacha tezligini ikki yuz ellik metr minutdan uch yuz metr minutga o'zgartirib yugurish masofasini bir minut tezroq o'tdi yugurish masofasini uzunligi qancha deb savol berilgan ekan demak buni ham jadval holatida ishlasak bo'ladi bemalol hop avvalgi holat keyingi holat xo'sh ikki e, yuz ellik metr minut uch yuz metr minut demak tezlik bor tezlik bor keyin yugurish masofasini bir minut tezroq o'tdi demak vaqt bor ekan avvalgi tezligi jadval to'ldirishga o'tamiz avvalgi tezligi sportchini ikki yuz ellik metr minutga teng u keyingi tezligini uch yuzga o'zgartiryapti ikki yuz ellik emas balki tezroq harakat qilyapti uch yuzga o'zgartiryapti keyinroq va albatta o'sha masofani bir minut tezroq bosib o'tyapti avval o'sha ikki yuz ellik bilan harakat qilsa qandaydir x vaqtga x minutda bosib o'tardi lekin uch yuz minut uch yuz metr minutda harakat qilgandan keyin bir minut oldin bajaryapti bir minut oldin bajargani uchun demak o'sha vaqtdan birdan ayirib qo'yamiz va demak ikkita ustunni yana ko'paytirib tenglashtiramiz ikki yuz ellik ko'paygan k teng demak uch yuz k eyrilgan bir tenglamani ishlaymiz demak uch yuz x demak ko'paytirib qavslarni ochib chiqamiz uch yuzga teng bu yoqqa o'tkazsak demak minusdan ellik k bo'ladi teng minusdan uch yuz x xni qiymati esa 6. 6 sekundda bosi ekan, bu yerda masalaga esa yugurish masofani uzunligini toping degan ekan demak o'sha 6 ni 250 ga ko'paytirishimiz kerak bo'ladi 250 yuz ellik ko'paygan olti bu esa demak bir ming metrni berar ekan bizga.